Ozonotadan o'tkazildi. Demak, kislorod ozonator apparatdan o'tkazsak, ozonga aylanadi. Tenglashtirib qo'yishsa agar 3 mol kisloroddan 2 mol gazlar hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan gazlar aralashmasining geliga nisbatan zichligi 9.6 deyapti. Demak, kislorodni hammasi ozonga aylantirilmagan. Malyar massani topib olsak, biza 4 geli 9.6 deyapti zichligini. 4 ni ko'paytiramiz 9.6 ga 38.4 bo'ladi. Gram taqsim mol o'rtachasi. Demak, kislorod 32 massasi, ozonning massasi esa 48, o'rtachasi 38.4 bo'ladi. 38.4 dan 32 ni 6.4 bo'ladi. 48 dan 38.4 ni ayirib tashlaymiz. 48 dan ayirib tashlaymiz 38.4 ni. Demak, 9.6 chiqyapti bizga. 3.2 ga bo'lsa agar 2 ga 3 nisbat bo'ladi. Shu chiqqan sonlar mol nisbati ko'rsatadi. Bu degani kislorod 3 mol bo'lsa, ozon o'sha yerda 2 mol degani. Demak, ikkisiga 3 bo'lsa, qancha kislorod kirishgan desak, 3 bo'ladi. Dastlabki kislorod 6 bo'ladi. Kislorodning necha foiz ozonga aylangan debdi. Demak, 6 mol kislorodni 100% desak, 3 mol reaksiya kirishyapti shu hodisada. Demak, 50% bo'ladi. C javob bo'ladi.